Assalomu alaykum, Oshxonari kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan mini pankeklarni birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Tuxumlarimizni kattaroq idishga chaqib, shakar solib, yaxshilab mikserlab olamiz. Keyin un, razrihlitel va vanilin shakar solib, yaxshilab yana mikserlab olamiz. Endi massamizga sut solib, yana yaxshilab mikserlab olamiz. Mini pankeklarimizni formasi chiroyli chiqishi uchun bo'sh baklashkani olib, qopqog'ini teshib, massamizni baklashkamizga quyib olamiz. Endi qizib turgan tovada mini pankekchalarimizni pishirishni boshlaymiz. Mini pankeklarimizni teshikchalar paydo bo'lganda o'giramiz. Shu usulda hamma pankeklarimizni pishirib olamiz. Endi yong'og'imizni maydalab olamiz. Yong'oqni blender orqali yoki videoda ko'rsatilgandagi o'qlov bilan maydalab olamiz. Endi mini pankeklarimizga shokolad surib, chetlarini yong'oqga botirib olamiz. Mana nonushta uchun mini pankeklarimiz tayyor. Endi dasturxonga tortsak bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishishni unutmang. Yoqimli ishtaha!